Bugünkü günde müracaatlar kim çıkartken müracaat ve bemorlar kim çıkartken şikayetler kim çıkan halde numara nasıl kuzatılıyordu? Engine, katara engine halatları küçüğüş halatları mı buluyordu? Kupinçe bemorların bir tamamlama katara engine sel kopra vajlanışına iki tamamlama bir tamamlama. Ve uşa tamamında kulakka kopra ağrı bilişine uz karakteriye yege. Her şey bemorların şikayeti de şu kim çıkarttı. Endi bu bemorda ta analiz topshirib, ta COVID tashxisi qo'yilguncha biz o'sha yuborguncha qiladigan davo taktikamiz nimadan iborat? Yallig'lanishga qarshi preparatlar, steroid, o'sha aspirinmidi, ibuprofenmidi, yoshiga qarab dozalar berilishi, ko'p miqdorda suyuqlikni ichirishimiz, o'sha COVIDga xos davoni boshlab yuboramiz. Va undan tashqari antigistaminli preparat zada o'zimizning o'sha katarangiga xos davoni bilan bir qatorda COVID-ga xos davoni olib borishimizni bizani yanishtirmas. Xato biror bir kasallikni qo'yib yuborishi, ya'ni shu COVID-ni qo'yib yuborishni oldini oladi. Umuman o'sha tomoqqa dori, har xil dorilar sepish, har xil so'ragan konfetdan so'rish emas. Tomoqni chayish kerak. Chayganda shilliq qavat ustida hosil bo'lgan o'lik hujayralar va shilliq ustidagi o'sha ortiqcha o'lik hujayralardan qolgan mikroblarning o'lik tanachalari chiqib ketadi tashqariga. Biz sepkanimizda bu shilliq qavatga o'ziga yarasha antiseptiklarni nojo'ya ta'siri bor. Bu yana organizmni qaytadan so'rilishi, yutganingizdan keyin oshqozondagi so'rilishiga va qaytadan intoksikatsiyani kuchayishiga sabab bo'lishi mumkin. Tomoqni chayganimizda oddiy shu furatselinmidi, natriy xlormidi, bir tomchi yotamiz 200 ml furatselin. Bu narsada so'rilmaydi-da, tashqariga chiqib ketadi. Undan tashqari burunga oddiy natriy xlor 200 ml'ni ilitib turib, 36-37 gradus qilib turib, o'ziga kerakli miqdorini, 250 ml'dan kerakli miqdorini olib turib, tomizishimiz tomoqdagi og'rig'ni ham kamaytirishga olib keladi. Chunki hozir ketayotgan protsess, biz bilmaymiz bu bemorda kataralanginami, yoki COVID-ni natijasida kelayotgan narsami. To diagnoz chiqquncha biz davo taktikasini mana shu bemor ahvolini yengillashtirib turishdan iborat bizani taktikamiz bugungi kunda. Demak, qon suyultiruvchi preparatni berishimiz kerak, vitamin askorbinkani berishimiz kerak, vitamin D'ni yoshga qarab berishimiz kerak va undan tashqari botda oriq qoldiruvchi o'sha nimesilmidi, boshqa nimesilitmidi, boshqalardan parashoklardan foydalanishimiz kerak. Analizlari chiqib turib, o'shanga qarab turib qolgan davo taktikasi yana belgilanadi. Kompresslar yaxshi yordam beryapti hozirgi kunda tomoq sohasiga. O'sha oddiy og'rigan quloq sohasiga spirtli kompress qo'yilsa, o'sha ham ancha og'riqlarni kamaytiryapti. Shu narsalarni hisobga olib, ko'proq miqdorda suyuqlik ichish va kaliy zbirgashi, verashpironni boshlab urish kerak. Qonni suyultiruvchi preparatlar qatorida verashpironni boshlashimiz, misol uchun bu bemorda agar COVID bo'ladigan bo'lsa, bemorni ahvoli kasali yengilroq o'tishga olib keladi. Bu bir tomoni. Ikkinchi tomoni, verishpironni kataralanginidan ham zarari yo'q. Sababi u machigun, sidik haydovchi xususiyatiga ikkinchi, beshinchi sutkaga borib ta'sir qiladi. Agar bu bemorni COVID emas deb oddiy kataralangini bo'ladigan bo'lsa, kataralangini biz ulug' praktikamizda bilamizki, uchinchi, agar tomoq artilmasa, uchinchi sutkadan boshlab yengillashishni boshlaydi. 4-5 sutkada u narsa bo'lmaydi uje bu bemorda. Ko'rdingiz? Bu shu. Diagnoz agar COVID bo'lib aniqlangan bo'lsa, u uje poliklinikasida yashash joyi bo'yicha tegishli davo muolajalari u standartlari boshqacha bo'ladi. Salomat bo'linglar, kasal bo'lmanglar.